Nima qilyapsan, bacham? Michael Jackson bo'lmoqchiman, dada. Ha, bu bo'lish bo'lsa, bu nima bo'ladi, ha, bu kelajakda? Qanaqa odam bo'lar ekan? Eynshteyn, Ha, kelajakka borib kelishimiz kerak. Nimaga? Bacham, kelajagini ko'rib kelay, qanaqa odam bo'ladi, nima bo'ladi. Ismat, hozir biz 2050-yilga o'tdik. Ha. Bachang ham senga o'xshab qarigan bo'lishi mumkin yoki o'lib ketgan bo'lishi mumkin. Oldin bachang topishimiz kerak. Bacham topishimiz kerak, ha? Kelgan chog'larda Hofiz qo'shig'in aytganda yo'llarga qarang. Mani bacham-ku. Bu onang ham go'ralkash yurib ketgan-ku. Kim? Hozir urib o'ldiraman man. To'xta. Yo'q. Bitta uray. To'q. Man Mumkin emas. Agar hozir uni oldiga borsang, zamon Michael muvozanat buziladi. Tushundingmi? Uni oldingi zamonga qaytib, oldini olish kerak. Oldingi zamonga qayt. Alkash. Sen alkash bo'lmoqchimisan? Ama ichmayman. Sen alkash bo'lmoqchimisan? Ichmayman-ku man. Ko'rgim sezibdi, man kelajakda alkash bo'lmoqchisan sen. Agar ichganim ko'rsam, urib o'ldiraman, tushundingmi? Tushundingmi? Ko'nglim sezibdi, man kelajakda sen alkash bo'lmish bo'lmoqchisan sen. O yo'q. Ko'zingga qara. Ko'zingga qara. Go'rimdan chiqib bo'lsa ham, tirilib borib sen urib o'ldiraman.